Assalamu alaikum, hurmatli qizlajonlar, qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Qizlarman, sizlarni juda ham qattiq sog'indim, to'g'risi. Qizlar, men prosta bolalarim hozir bog'chasi yo'q, uyda hozir o'tiramiz. O'shaning uchun menga ozgina qiyin bo'lyapti. Har kuni vlog olgani, chunki konsentratsiya qila olmayapman. O'zingizlar bilasizlar, endi ikkita bolam bor, ozgina qiyinroq bo'lyapti. O'shaning uchun men sizlar uchun lekin shu 2-3 kunning ichida vloglar yig'dim, bo'lib. Inshaalloh sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddaman. Qizlar, hozir menga juda ham ko'p berilgan savolga tez-tez gapirib o'taman. To'y qachon qo'yasiz deb qizlar, men sizlarga va'da berdimmi? Albatta va'dam ustidan chiqaman. O'sha to'yga videosini hozir mana ketayotganimda xo'jayinim montaj qilib o'tiruvdi. Bunga ozgina vaqt ketadi qizlar. Uni akamni telefonlar, kompyuterlaridan bizani kompyuterga o'tkazish kerak edi. Unga ham ozgina vaqt ketdi. Endi hozir uni redaktirovat qilish kerak. O'shaning uchun unga ozgina vaqt ketadi, lekin oldindan aytib qo'yibman. Akam menga ruxsat berdilar, lekin shunaqa shart bo'ldiki, keyin bilan akamni qo'ymayman. Faqat shu to'yimizga qanaqa o'tganini, shu protseslarini qo'yaman inshaalloh. Sizga qiziq bo'ladi degan umiddaman. Kelgan qizlar, men agar esingizda bo'lsa, Nakeddan bitta qizil ko'ylakni tabriklayman degandim, esingizdami? O'sha ko'ylakni ham men nihoyatda bugun tabriklayman. Men aytgandim, juda ham bitta aktiv qizga men tabriklayman deb va bitta juda ham aktiv, juda ham yaxshi qiz. Mani obunachim, biz hech qanaqa tanishmasmiz, hech qanaqa tanish bilishchilik yo'q, lekin shu onamning oldilarida tenstida yashayotganlar. Hozir endi men obunachim bilan uchrashgani ketyapman deb qarasa. Встреча с подписчицей дичадыку. To'rsinsa mazgina hayajonlanaman. Qanaqa bo'ladi? Qanaqa qiz? Hayotda bilmayman, lekin gaplashganimizda juda ham yaxshi qizga o'xshadilar. Hozir ular bilan uchrashib, endi bu uchrashganimiz keyingi video bo'ladi. Xohlasa ertasi kuni qo'yaman. Sizlarga inshaalloh mana shu video yoqadigan umiddaman. Mani yetirgan vloglarim. Marhamat, ko'ringlar, xafa bo'lmanglar qizlar, inshaalloh ertaga ko'rishamiz. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman va sizlarni juda ham sog'indim, to'g'risi. Yana qizlar, eng asosiy ma'nosiga xabarim bor. Men o'zimni giveaway'imni boshlayapman. Birinchi giveaway, mini giveaway bo'ladi. Men 5ta odam yig'moqchi edim, lekin ko'plar iltimos, Oshiqxon qo'shing, meni ham qo'shing deganiga zo'rg'i 11ta bo'ldi qizlar. Lekin juda ham yaxshi qizlarni terdim, bilasizmi? Не то, что menga faqat men uchun shunaqa muhimdiki, sizlarga ham foydali bo'lsin deb. Undan 4tasi, 5tasi pazanda qizlar, ya'ni ovqat pishirish o'rgatadigan qizlar. O'zimizni faqat qizlar etdi. Shvetsiyada yashaydigan bitta zo'r tanishim bor, 2ta tanishim. Xudo xolasi ertaga bittasi bilan uchrashaman, endinga yana bittasi bilan uchrashaman. Juda ham zo'r qizlar. Ularni shvetsiyani, lekin ular o'rischa o'baradi, lekin baribir qiziq qizlar. O'zingizlar ko'rib bilasizlar. O'shaning uchun xabar ko'p, to'g'risi. Hozir men o'zim uchrashishim kerak, vaqtim ozgina qoldi. Mana shu videoyimni bugun ko'ringlar, meni olgan vloglarimni sizlarga yoqadi degan umiddaman. Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Anchadan beri men oddiy vlog olmadim. Bugun bolalarimiz bilan aylangani chiqqanmiz. Mam oldimizda olma o'sadi, juda ham yaxshi ko'ramiz. Shirin yegani, ayniqsa men уже necha yil bo'ldi do'cha yemaganimga, o'shaning uchun buni mashina tuz bilan yesam ozgina do'cha yegandek his qilaman o'zimni. Asa chiroyli gulliydi shu daraxtimiz. Mana olmalari ko'p o'syapti, juda ham shirin. Hozir men hozir o'zi butulkalarni tashlagani ketyapman. Videolarimda men ko'rsatgandim, butulkalar to'g'risida gapirgandim, lekin men hayajonlanib qanaqa qilishni bilmagandim. O'shaning uchun juda ham tez-tez o'tib ketgandimda, endi hozir shu to'g'risida ozgina tushuntiribroq gapirib o'tkim kelyapti. Mana mana shu katta musulni paketda biz har doim bakalashkalarni, o'zimiz ichgan soklarni teramiz. Chunki uni tashlamaymiz. Uni har bittasini keyin magazinda topshirsa bo'ladi. Pant deyiladi bizada. Bu juda ham yaxshi narsa. Ekologiyani o'ylashadi va muhtoj odamlarga ham juda ham yaxshi. Bilasizlarmi, shunaqa kunida eshitganmanki, yig'ishadi. Bir kunda 50 dollar ham topadiganlar bor ekanda. Men butulkalarni tashlamayman. Men ham ekologiyani o'ylayman. Ha, mana hozir shu hamma butulkani topshirib, bolalarimga shirinliklar olsam bo'ladi-da.
isrof bo'lmaydi demoqchiman. Juda ham yaxshi narsa deb o'ylayman. O'shani hozir sizlarga qanaqa topshirishimni ko'rsataman. Bilasizlarmi, 2 litrligi 2 kron, kichkina bokalochkalari 1 kron. Buni ichida mana juda ham ko'p, no men o'ylaymanki, где-то 5 dollarcha bo'lsa kerak shu hammasi. Xullas qizlar, mana biz keldik pantashidigan joyga. Mana hozir olib shunda tiqamiz. Imantga chek keladi. Xullas qizlar, jonlar, qaranglar, shu butilkalarni topshirganimga menga 8 dollar berdi. Ya'ni mana 76 plus 4 80 kron bo'ldi. Endi 80 kron bu 8 dollar degani, hozir shunga bu narsa olgani boramiz. Qizlar, mana mana hamma olgan narsalarim. Ice tea oldik. Mana bu kolbasani oldik. Bu kolbasa kapchonim ekan. Halol. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, yerda halol deb yozilgan. I bitta non oldik. Hozir endi shuni yeymiz bolalar bilan. Qizlar, hozir bizda endi dars vaqti bo'lyapti. Kuniga bir varo bo'lsa ham bolalarimga mana shunaqa qilib yozdiryapman. Harflarni, keyin mana bu sifralarni, sonlarni yozdiryapman. Ha, juda ham chiroyli chiqibdi. Yana mana buni ham shunaqa chiroyli qiling. Bir varo bo'lsa ham, va kichkina mazgina dangasaroq. O'shanga uncha yaxshi qilishni bilmaydi, lekin Abdullohim yaxshi qilyapti. Uje ancha qo'liga kelib qoldi qo'li. Mana shunaqa endi hozir dars qilamiz. Bolalarimi bog'chasi yo'q. O'shanga hozir ular kechgacha uyda. Ko'p vaqtim bo'lmayapti sizlarga video vlog olishga, lekin bugun harakat qilaman. Xo'p, hozir yordam beraman. Bugun harakat qilaman bu vlog olgani. Ko'chada bizda juda ham qattiq yomg'ir yog'yapti, to'xtab yog'yapti. O'shanga endi ko'ramiz, ko'chaga chiqa olamizmi? Xullas, qizlar, biz hozir kichkina o'g'lim bilan bibliotekaga ketyapmiz. Katta o'g'limni sinimga berib yordim, onam kelib olib ketdilar, chunki to'g'risini aytsam, juda ham charchab ketdimman. Qiyin bo'yapti menga. Kelasi bilan o'tirish, bittasi bilan ancha yengilroq. Endi hozir kichkina o'g'lim bilan borib bibliotekaga kitoblar olamiz. Bolalarimga kerakli. Нельзя убивать. Да, нельзя убивать. Конечно. Ульдурса бомида, торма? Нельзя. Нельзя ульдурочка. Biz hozir bibliotekadan chiqib ketyapmiz. 10 ta kitob olmam. Endi xudo xolasa shu kitobni bolalarimga o'qiyman. Chunki juda ham kerak o'qishga, rivojlantirish kerak, yaxshiroq. Ozgina bizda shu bilan problema bor. O'shanga endi hozir uyga borib kitob o'qiyman. Qizlar, hozir biz akam bilan Toyota'ga keldik. Akam o'zlariga mashina qaravatdilar, yengiroq mashina, yaxshiroq mashina Toyota RAV4 qaravatdilar. Hozir o'shani tekshirib, ko'rib kelmoqchilar, gaplashib, qancha bo'ladi, qanaqa bo'ladi. Xudo xolasa haydab ko'ramiz. Bu uje menga emas, buni akam o'zlari xolavatdilar. Hozir ko'rsataman qaysi mashinaligini. Nimana mana bu Toyota yengisini RAV4 ni olmoqchilar. Hozir o'shani ko'ramiz. Mashina qanaqa yoqdimi sizga? Katta ekan, yaxshi ekan. Balam. Svernite na syezd naprava. Oilaviy mashina ekan, rostdan ham juda ham katta orqasi, bagajlari ham katta ekan. Voy. Qizlar, mana qaranglar, hozir men o'g'limga chiroyli ko'pallik oldim, ikkalasiga bir xil qilib. Xudo xolasa, unda aylaning orqangizni ko'rsating. Orqangizni ko'rsating. Ha.
Rasa chiroyli, fin. Abdulla rasa chiroyli. Ertaga xudo xolasa endi basseynga boramiz. Bugungi vlogim endi tugayapti. Inshaalloh keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr.